Internet bu narkotik, internet bu nasha. Bo'lma o'jar xutik, nasha chekishni tasha. Qilma har hasha, bu mash-masha. Undan ko'ra Shaka akani ko'rganda besh tasha. Qarmog'ining ilmog'iga ilmoqda ulmog'on bir. Barmog'ingdan tirnog'ingni tilganda xuddi ombir. Internet bu fohisha, oshiq qilar o'ziga. Mushtoq bo'lgan ko'zingga ish qalaydi qalampir. Ijtimoiy tarmoqlar kasallikdir, o'rtoqlar. U shunday bir dardkim, uning tabibi yo'qdir. Ijtimoiy tarmoqlar kasallikdir, o'rtoqlar. Yo, sap. Yeah. O'zi mani og'aynim ozgina ahmoqda. U o'tiribdi har kuni o'sha ijtimoiy tarmoqda. O'zi bilmasdan qizlarga qarab bo'p mahliyo. Lekin ko'chaga chiqsa nima yo'q? Taksi yo'q. Taksi, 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 taksi yo'q. iPhone iPhone emas, qo'lda oddiy telefon. Pidjak emas, bizda boshda yana kapishon. Oddiy beat, oddiy ritm, old schoolcha. Bizni TV, radioda emas, eshitadi shu ko'chada. Homiymiz Alloh, ishonganimiz Alloh. Litsenziyamiz olib qo'ymadi, qancha qilsak-da gunoh. Kliplar faqat tasavvurda, shartmas kamera, chiroqlar. Chelaklar o'rniga atrofim jinni o'rtoqlar. Gentra Malibu emas, bizda undan kattasi. Avtobus xizmatimizda tag'in shofyori bilan. Faqat shu avtobusni 60 tezligin gazi. Toshbaqalarni sevamiz degan shiori bilan. Modani tushunmaymiz. Rolex, Gucci, Pucci, Louis Vuitton, Versace qiziqmas bizga, короче, bu underground rap. Bu yerda hammasi tabiiy, show bizdan farqlimiz. Mavzularimiz hayotiy. Ey yo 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 yo. Tematika, ritmika, ritmi uyg'un.